Poytaxtning markazidan biznes uchun zo'r joy chiqib qoldi do'stlar. Bittasi 5 sotiklik, bittasi 3,5 sotiklik. Ikkalasi ham pishig'ishda qilingan, plitalar qoplangan, gaz, svet, suv, kanalizatsiya, xullas hamma narsasi bor. Undan tashqari hozirgi kunda bu joyimiz ham ikkinchi qator emas, birinchi qator deyiladigan bo'lib qoldi. Sababi juda ham serqatnov joylar bo'lib qoldi. Bemalol oldi tomondan do'kon qilib turib ham ishlatib yuborsangiz soqani yoradigan joy. Undan tashqari birinchi obyektimiz hammomimizda 10 ta hammom, bitta sauna hozirgi kunda ham ishlab turibdi. Endi qishda qo'yaverasiz, vashta soqani yoradigan, 2-3 ta emas, vashta 5 ta oilani ham baqadigan daromad keltiradi. Undan tashqari bu yerda 3,5 sotikda 5 ta xonamiz bor. Bemalol kelib, shu yerlarda xohlasangiz buzib tashlang, xohlasangiz yashasangiz bo'ladi. Lekin imkoniyatda tadbirkorlikni qiladigan zo'r joylar. Hozirgi kunga oladigan bo'lsangiz, ertaga bu joylarning narxlari bilasiz, vashta osmonga chiqib ketadi. Sababi sentrda. Birinchi obyektimizni narxiga keladigan bo'lsak, 120 ming baholaganmiz. Ikkinchi obyektimiz 3,5 sotik 5 xonamizni 62 ming dollar baholaganmiz do'stlar. Bemalol Hoji akamga aloqaga chiqib, o'zi bilan gaplashib, savdolashib oladigan joy chiqib qoldi. Telegram kanalimizda lokatsiya qoldiramiz. Ko'pchilik sentrdan katta joy bo'lsa ijaraga olaman degan, hozirgi kunda ko'pchilik katta joy bo'lsa investorlar juda ham istab yuribdi. Aynan shu joy menimcha sizga to'g'ri keladi. Aloqaga chiqib, bemalol savdolashib oladigan joy chiqib qoldi do'stlar.